Assalomu alaykum azizlar. Bugun juda bir ajoyib kichkina kvadrat metri, lekin ikki xona, uch xona qilingan shunaqangi kompakt xonadon obzorini qilib ko'rsatamiz. То есть bu uyimiz Samarqand shahar Qorasuv maskanida yangi qurilgan 16 qavatli uydan birinchi qavatda joylashgan. Joylashgan joyim juda bir ajoyib joyda, lokatsiyasi bomba joy. Buyurmiz, prixoshkamiz. Bu katta eshik hisoblanadi, kirish eshigi. Bu yerda hojatxona, yuvinish xonasi joylashgan. Bu yerda yotoqxona va bu yerda boya aytib o'tgan o'tirib dam oladigan joyimiz hisoblanadi. Bu yerda televizor o'rinlari qo'yilgan, pastiga polkalar qilingan. Bu yerda oshxonamiz joylashtirilgan, xalizimiz ham juda ham o'rinda joylashtirilgan, kuxna galok. Oshxona mebellari, jihozlari juda ham chiroyli holatda. Bu yerda hojatxona va yuvinish xonamiz. Bu yerda yotoqxona, bolalar yotoqxonasi hisoblansa bo'ladi. Va bu yerda kattalar yotoqxonasi qilingan. Ajoyib. Kichkina xonadon, lekin juda bir kompakt joylashtirilgan. Har bir mebel texnika o'z o'rniga qo'yilgan. Xo'sh azizlar, ushbu uyimizni faqat xolodilnik va stiral mashina olib ketiladi, utyugot olib ketiladi. Qolgan mebel texnikalar barchasi qoladi. Aytilish narxi 32 dollar deyilyapti. Albatta savdosi bor. Kimga qiziq bo'lsa, ekranizda raqamlarga qo'ng'iroq qiling va biz bilan bog'lanib, bemalol uyni ko'rib, savdolashib olishingiz mumkin.